Magazin Перекрёсток. Kartoshkani ko'ryapsizlarmi? Kattaligini qaranglar. Kartoshka narxi ham ko'tarilgan. 134 rubl. 124. Bu degani 1 kilo kartoshka 18 ming. Клубника. 200 grammi 450 rubl. Oddiy piyoz 15 ming so'm. Bulari 40 ming. Bu yerda yana bor. Лук ялтинский. O'zbekistonga 50 ming so'm kilosi. Mana bu узбекский лавка. Mayizlar 100 rubl, 100 grammi 100 rubl. 10 ming so'm bir 100 gram 150 so'm. Yo'q, hamma narsa bor. Go'shtlar, chaqchoqlar, pista 200 rubl 100 grammi. 390 рублей. Bodom 150. Yong'oqlar 220 rubl.